Ekran ko'rinayotgan bo'lsa, biz boshladik. Do'stlar, men sizlarga birinchi o'rinda reading haqida bir ikki og'iz umumiy ma'lumot beray, keyin o'sha va'da qilgan part 2 ni tushuntirib beraman. Do'stlar, reading skill'i bilasizlar, o'sha 35 ta savol. 35 ta savol bo'yicha ozgina bir ikki og'iz ma'lumot bersam. Kimdir agar imtihonga topshirayotgan bo'lsa-yu yoki yaqinda imtihonga kiraman, yanvarda yoki dekabrda kiraman degan bo'lsa, xafa bo'lmanglar. Agar sizlar bor-ku, readinglaring nima deydi, 17 tadan kam topayotgan bo'lsalaring topshirish tavsiya qilmayman, maslahat bermayman. Birinchi o'rinda 17 tadan kam degani bu 51 ball ham bermaydi degani. 35 ta savol maksimal 75 ball bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, 50,5 bilasizlar, 50,5 ball bu B2 degani. Ya'ni sizlarga o'sha 51 deb hisoblaydi, 51 ball deb hisoblaydi-da va sizlarga B2 degani bu. B2 levelni sertifikat kutyapti degani. Vaholanki 4 ta sectionda ichida, eshitib olgin. 4 ta sectionda ichida eng kam reading bo'ladigan bo'lsa, sen imtihonga tayyormassan. Aytib qo'yay. Eng qutqaruvchi vosita 4 ta skillda ichida qutqarib ketadigani bu reading bo'ladi. Ishoninglar, aslida 4 ta sectionning eng yuqori ballni sizlar readingdan olishlaring kerak. Eng tez tayyor bo'ladigani eng qisqa vaqt ichida readingni yopsa bo'ladi. Ya'ni 10 kun ichida ham tugatsa bo'ladi. Agar daraja A2 bo'lsa, darajalaring A2 bo'ladigan bo'lsa, shundagina yopsalaring bo'ladi 10 kun ichida. Vaholanki men ko'pchilikni ko'raman, ustoz deydi, B1 bo'lib qoldi deydi. Xo'p, qanaqa bo'ldi natija desam, nima deydi, sertifikatini ko'rsam, eng pasti readingda. Do'stlar, 38, 48, 45 bu fojia. Do'stlar, bu fojia. Tasavvur qilyapsizlarmi? Eng kam reading chiqyaptimi, sen imtihonga topshirib o'tirma. Foydasi yo'q. Ishon, katta gapirish emas. Men prosta tajribamdan kelib chiqqan holatda aytaman, natija qila olmaysan. Lekin reading yuqoriroq bo'lsa, mayli eng zo'ri bo'lmasin, hatto ikkinchi o'rinda tursin, shunda mayli topshirsang men rozi bo'laman. Shunda sen tayyorsan degani. Ko'pchilik imtihonga kiradi, imtihonga kirgandan keyin readingni ishlab boshlaganda tars etib bir boshdan bosa-bos ishlab tashlaydi-da, oxiriga borib nima qiladi? Oxiriga borib endi javoblarni belgilayman deganda vaqt yetmay qoladi. Oramizda shunaqalar bo'lganmi? Cho'tkilab 5 ta part ishlaydi, endi titil varaqqa ko'chiraman deganda o'sha vaqt kam qoladi, ulgurmasdan to'liq ko'chira olmaydi titil varaqqa. Mana shunaqalar oramizda bo'lganmi, bir ozgina bo'lsa ham, bir nechta bo'lsa ham, mana shu bormi shunaqalar? Qani bir gapirib boringlarchi. Shuning uchun do'stlar, imtihonga bordingmi? Men aytgan tartibda chiroyli qilib readingda ishlasang, sen vaqtdan ham yutasan. Javoblarni ham ko'chirishga ulgurasan. Xatosiz ham ishlaysan. Qanaqa? Do'stlar, readingni examda ishlash tartibi aytaymi, aytmaymi? Marhamat. Ayt desalaring aytaman, bo'lmasa aytmayman. Readingda ishlash tartibi. Ya, sizlar hamma aytsin-da, davay ayting teacher desa men aytaman. Bo'lmasa faqat partikni o'tib beraman-da, tars etib yo'qolib ketaman. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, bunaqa qilasizlar. Birinchi qanaqa deb qo'ysak bo'ladi? Birinchi qilinadigan ish. Mana, birinchi qilinadigan ish. Sen do'stlar, birinchi o'rinda o'ylab o'tirmasdan, xotirjam, bamayli xotir, shunchaki part 4 ni ishla. Part 4 ni ishla. Imtihonga kirdingmi? Part 4 ni ishla, maslahatim. Va ishlaysan to'lig'icha,
va uni to'liq ishlab bo'lgandan keyin undan keyin birdaniga titul varaqqa ko'chir. Titulga ko'chir. Voy, xato yozib qo'ydim-ku. Ko'chir. Mana shu tartibda davom etish kerak bo'ladi. Birinchi qilinadigan ish. Birinchisiga sizlar part 1 dan boshlama. Part 1dan boshlama. Part 4 ni ishlaysan, nechta savol bo'lar edi? Do'stlar, part 4 da nechta savol bo'ladi? Davay aytib yuboringlarchi. Part 4 da nechta savol bo'lar edi? Qani? To'qqizta savol. Yashanglar, qaranglar, part 4 ni o'zi uchun 9ta savol ishlandi va hal bo'ldi degani bu. Hal bo'ldi degani, sen birinchi qilinadigan ishing imtihonda bo'ldi, mana shu. To'lig'icha ishlab bo'l va titul varaqqa javoblarni ko'chirib tashla. Undan keyin ikkinchi qilinadigan ish. Ikkinchi qilinadigan ish do'stlar, xotirjam, bamayli xotir, hech narsaga urinmagan holatda nimani ishlaysan? Part 2 ni ishlaysan. Part 2 ni ishla va uni to'liq ishlab bo'lib birdaniga titulga javoblarni ko'chir. Nechta savol bunda? Do'stlar, part 2 da nechta savol bo'ladi? Hali o'tamiz. Part 2 uchun albatta do'stlar 8 ta savol. 8 ta savol hal bo'ldi degani. Va senda xotirjamlik hissi paydo bo'lib boshlaydi. Endi ikkalasini qo'sh. Do'stlar, endi ikkalasini qo'shinglar. Part 4 bilan part 2 ni qo'shinglar. Nechta savol hal degani? Ikkalasini qo'shib. Ikkalasini qo'shib endi aytinglar-ki, nechta savol uji hal degani. Birdaniga javoblar ham ko'chirildi degani. o'n yettitasi nechi ball degani? Mana 17tasi nechi ball degani? Endi balini ham ayt. Nechi ball degani 17tasi? 51 degani. Bituni ololmayapti va nomard so'tak nomardlar bitu ham ololmayapti. Ha desa qancha vaqt shug'ullanding desa bilasizlarmi nima deydi? 6 oy shug'ullandim deyapti. 6 oy bu nomardning ishi-ku. 6 oy. Bir xillar 1 yil shug'ullanib ololmayapti. 1 yil. To'g'rimi yo'qmi? Tan olinglar. Tanishlaringiz ichida bo'lsa kerak. 1 yil shug'ullanib ololmayotganlar bor. Bituni 51 ololmayapti. Nomard. U nima qilib yuribdi? U shuncha vaqt nima qilgan u? Hayron qolyapman, yomon asabim buziladi. Bo'lganmi shunaqa? Tan olinglar, bo'lganmi, to'g'rimi? 51 ham ololmagan. 51 12 ta ham ishlolmagan. Ha desa nimaga ishlolmading deb savol berib ko'rdim. Bitta ikkitasiga. Ularning gapini qaranglar. Ulgurmay qoldim deydi. Cho'tga ishlagan edim, ulgurmadim deydi. Qanaqa qilib ulgurmaslik mumkin? Qanaqa qilib ulgurmaslik mumkin? Mana shu men aytganday belgilab ulgurasan. Men aytganday qilib belgilab tashla, shunaqa ishla, ulgurmay ilojing yo'q. 100% ulgurasan. Yozib ol, birinchi qilinadigan ish, ikkinchi qilinadigan ish. Bo'ldi. Endi qara, shu yerda falakning gardishi bilan hayot to'xtab qolgan taqdirda ham, sen bir mazdan qochib, qolganini ishlolmagan taqdirda ham shunday borki, imtihonni to'xtatadigan bo'lsang ham o'sha nechta degani? 51 ball tayyor deganimi? Bitu tayyor deganimi? To'g'rimi gapim? To'g'rimi? Hayot tugab qolib, bir mazasi qochib qolib, ko'zi ko'rmay qolib, qulog'i eshitmay qolib, qo'llari ishlamay qolgan taqdirda ham o'sha 17 tani belgilab bo'ldi. Aniqlik bilan ishlab bo'ldi degani. Endi shu joyda to'xtatib ulgurmadim deganda ham o'sha bitu bor-da. Shu joyda ham bitu bor-da, do'stlar. Ko'ryapsizlarmi? Lekin buni qadriga yetmaydi. Buni ko'pchilik bo'ldi, shunaqa qilaman, unaqa qilaman deydi. Shu bilan yo'q-da. Shu bilan yo'q.
Endi ikkitani do'stlar, davom etaman. Ikkita cho'tki savoli ko'p bo'lgan narsani ishlab bo'ldilar. Ya'ni partni ishlab bo'ldilar. Uchinchi qilinadigan ish. Do'stlar, uchinchi qilinadigan ish nima? Hozir aytaman. Endi sizlarda ozroq charchoq alomatlari bor, bilaman. Nima qilish kerak bo'ladi? Sizlar mazza qilib part 1 ishlaysizlar. Voy, ey. Ana, part 1ni ishlash kerak. Uchinchi etapga borib part 1 ishlash kerak, do'stlar. Mazza qilib ishlaysan, part 1ni ishlash kerak. Lekin javoblarni ko'chirmay tur. Bo'ldi. Part 1da ishlab chiqasan, nechta savol part 1da? Part 1da nechta? 6 tamidi? 6 ta savolni bo'shliqqa so'zni qo'yasan, tarsaki yopasan, addushcha ishlaysan, lekin javoblarni ko'chirmay turasan. Do'stlar, ko'chirmaysan javobni. Ikkita part 1 nima deydi? Part 4 ni ishlading, part 2 ni ishlading. O'zi sen 17 ta savolni hal qilib, bituni naq qilib turgan joyingda bir dam olib olishing kerak. Bu dam olib olish uchun qilinayotgan sa'y-harakat. Part 1 odamni dam oltiradi. Part 1dan xato qilgan odam 6 ta savoldan, part 1dan xato qilgan odam readingdan tayyor emas. Uni imtihonga topshirishga haqqi yo'q. Bilib qo'yinglar. Part 1ga xato qilgan odam imtihonga topshirishga haqqi yo'q. U tayyor emas. Nima deydi birov? Nima deydi? Ustoz sertifikatingiz bormi? Darajam A2. Darajam A2 sertifikatim yo'q. A2 darajaga sertifikat bermaydi. Bo'ldimi? Davay surish kerak o'shanday paytda. Sekingina sirpanib yo'qolib ketish kerak bo'ladi. Ko'rinmasin, birov ko'rmay qolsin. Qarada, dars bo'yatibdi. Odamlar bir nimadir olay. Davay ustoz, tushuntiring. Ha, undan keyin nima qilamiz deyotgan bir pallada, yaqinda imtihonim davay nimadir o'rganay degan bir pallada birov savolni qaradi. Qanaqa shapkangiz bor? Qanaqa mashinangiz bor? Qanaqa shortik mayka kiyasiz? Sertifikatingiz qanaqa? Savolni qaradi, ko'ryapsizlarmi, do'stlar? Bunaqasi futbol tarixida ro'y bermagan. Futbol tarixida to'p havoda muallaq qolib ketdi. Ishoninglar. To'p havoda muallaq qolib ketdi. Bu joyiga bor-ku, qaranglar, mana shu dars bo'layotgan paytda o'sha savol berayotgan savollariga men eshitib, men ilhomlanib bitta qo'shiq esimga tushib ketdi. Aytib beray shuni. Shuni aytmasam ko'nglim joyiga tushmaydi. Bir qo'shiq esimga tushib ketdi-da, to'g'risida. Qo'shiqni qaranglar-da mana. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, ota begim deya kutgan, sezishamo. Ko'ryapsizlarmi? Ya bu uyanmayli, qara, uyanmayli-da, qara. Yana bitta qo'shiq. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bordur. Hazillashaman. Endi bo'p turadi. Voy, davom etamiz. Kayfiyat ko'tarib oldik. Endi davom etsak arziydi. Part 1da ishlaysan, javobni o'chirmaysan. Hozir ham kutdi, javobni tashlash, nima deydi, belgilashimiz kerak. Titel varaqqa, bo'lmasa ulgurmay qolamiz deydi. Yo'q. Men aytgan tartibda davom et, xuddi shunday imtihonda ishla. Kerak bo'lsa sinab ko'r. O'zingga mo'k olgin, o'zingga mana ertaga uyda abidkami kechasimi bir o'tirib olganda bitta chiroyli mo'k olgin, men aytganday ishlaginda, hammasiga ulgurasan. Tushuntira oldimmi? Xo'p, endi part 1da ishlab bo'lding va 4-qilinadigan ishga o'tamiz. 4-qilinadigan ish. Tartib bilan hammasini tushuntiryapman. 4-siga sizlar birdaniga part 3ni
ishlaysizlar va ishlash davomida part 3 ga kelganda ko'pchilik part 3 qiyin, part 3 da qiynalaman, imtihonda part 3 dan topolmadim, tog'am topolmabdi part 3 dan, ammam topolmadi part 3 dan deydi, bilasizlarmi? Ammam topolmabdi part 3 dan, qiyin ekan deydi. Aslida part 3 o'zi qiyin emas, faqat ustozga bog'liq. Agar ustoz tushuntirib bera olmagan bo'lsa, ustozni o'zi qiyin degan bo'lsa, u qiyin bo'ladi. Shuning uchun ustoz tanlashda adashmanglar. Maslahatim, endi gap birovni nima deydi, qoralashmas yo tanqid qilishmas. Shunchaki ustozni to'g'risi nima deydi, bir realni bo'ladigan ustoz tanla. Aslida sifir sizlar o'ylaganchalik qiyin emas. Unga 6 oy vaqt kerak emas. Unga 1 yil vaqt kerak emas. Unga oylab pul sarflab, behuda pul sarflab, vaqtingni behuda nima deydi, yo'qotib, o'zingdan ko'ngling qolib ketib, sharmanda bo'lib yuradigan narsa emas. Ozgina sababini qilish kerak, ozgina shug'ullanish kerak, bo'ldi. Ya'ni tars, mana shunaqa bo'ladi, mana shunaqa ishlaysan, mana shunda ishlaysan, mana shunaqa bo'ladi deyish kerak. Tushuntira oldimmi? Ishlash davomida, mayli kimdir qiyin degan bo'lsa, shu yerda ishlash davomida to'satdan do'stlar, ishlash davomida to'satdan dam olasan va shu orada o'sha part 1 qolib ketuvdi-ku, part 1 javoblarini titulga yozib chiqasan. Mana do'stlar, shunday ekan, mana part 3 da ishlayapsan, bitta ikkitani ishlading, ozgina charchaganday bo'lding, qiynalganday bo'lding. Bo'ldi, to'xtab tur, nima bo'pti, mayli, nima bo'pti deysan, to'xtab tur deysan-da, shu yerda to'xtatib qo'yib, naryoqda 3-chi qilinadigan ishda part 1 da ishlab bo'lgansan, javoblarini tars titul varaqqa ko'chirib tashlaysan. Bo'ldi. Part 1 uji hal. Endi part 1 da ham ish qolmadi. Undan keyin yana davom etasan. Yana davom et va to'liq part 3 ni ishlab tashla. Va uni keyin birdaniga javoblarini ko'chir. Javoblarini titulga ko'chirib tashla. Bo'ldi. Endi shu joyigacha hisoblab ko'raylik. Nechta savolni hal qildik? Aytinglar, nechta savol hal bo'ldi? Lekin ishoninglar, mana shu bor-ku, bir 37-40 minutda hal bo'ladigan narsa. 37 minut yo bir 40 minutda ichida hal bo'ladigan narsa. Qani menga aytinglarchi, nechta savol ketdi? Nechta savol hal bo'ldi o'sha? Aytinglar. O'ttizta emas, 29 ta denglar. 29 ta denglar. Yigirma to'qqiztami? 29 ta bo'ladi-da. 29 ta savol, sen lekin 40 minut, 37 minutdan 40 minutgacha mana shu yog'ini tugatgan bo'lasan. Ortib qoladi, ishon, vaqting ortib qoladi aslida. Faqat yondashuv to'g'ri bo'lish kerak. Aytganni qilmaydi nomard, pakaxon, so'taklar. So'taqo'zi o'zini aytganini qiladi-da faqat. Kimlar shunaqa qiladi? Nima deydi? Mana B1 olgan, kursimga qo'shiladi-ku, darajasi B1, bir 5-6 marta B1 olgan, bir 3 ta 4 ta ustozni ko'rib o'rgan. O'shanga mana shunaqa qilasan, mana shunday ishlaysan desam, ha deydi, o'zini bilganini qolmaydi. Chunki uni miyasi achib yotibdi. Uni miyasi 3-4 xil ustozdan nima deydi, bir har xil bir taktikalar, bir nimalarni o'rgangan, natijada miya shishib ketganda, miyada bir nima deydi, qanaqadir salbiy alomatlar keladi. Mana. Va 5-chi qilinadigan ish do'stlar, bu albatta xotirjam, shunchaki nima qilish kerak? Part 5 ni ishlaysan. Part 5 ni ishlaysan. Va keyin
javoblarni ko'chirishni boshlaysan. Javoblarni ko'chirishni boshlaysan. Boshlaganda ham nimani ko'chirasan? Faqat part 5 ni javobini ko'chirasan. To'g'rimi? Do'stlar, o'zlaring aytib o'ringlar. Oxiriga qolgan, oxirida baribir vaziyat boshqacha bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, oxiriga borganda vaziyat umuman boshqacha bo'ladi. A2 daraja bo'lsa sifir berilmaydi sertifikat. A2 dedim-ku, bo'ldi-da endi. Qaranglar, part 5 ni ishlayapsan, oxirgi etap. Mayli, vaqt kam qolyapti, mayli. Sen shundan ham ko'proq shug'ullanib qo'yding. Nimadirlar bo'ldi. Orada bir mazang qochib qoldi. Tashqariga chiqib kelding, yo bir orada xayoling ketib qoldi-da, o'g'il bolalar bir xayoli bir qizga ketib qoldi. Xayoli bir qizga ketib qoldi-da, vaqtni olib qo'ydi. Bir 5-6 minut shu qizga termilib qoldi. Qarab o'tirdi, "Voh, chotki qiz ekan, vau. Bunaqangi chiroyli qiz ko'rmadim, hey" deydi. "Fisht, bir qarab qo'y" deydi. "Bir qarab qo'y, davay, bir qarab qo'y" deydi. "Hey qiz" deydi. "Voy, qiz ham chotki, haqiqatan ham chiroyli." Xayol ketdi. 5 minut, 10 minut to'g'irlab qo'ydi shu. Yoki qizlar, teskarisini olaylik. Yoki qizlar nima qiladi? Qizlar shu xayoli chalg'idida to'satdan oldida o'tirgan bir qizni paltosi yoqib qoldi. Paltosiga qarayapti, oyoq kiyimi yoqib qoldi. Ayniqsa soch turmagiga qarayapti. "Oh" deydi, "Ana soch yomon chiroyli ekan, men ham shunga bo'yayman sochimni" deydi. Ana bo'yinbog'i, sharfini qaradi. "Voy, chiroyliligini qara. Hey opa, hey singlim, nech pulga olgansan ana kurtkangni?" "Qayerda olgansan? O'zbekistonda bormi?" o'zi chunki ekan, men ham bitta olaman deb bir narsalar bo'ldi xullas. Xayoling ketdi, vaqting behuda ketib qoldi xullas. O'g'il bolalarda ham, qiz bolalarda ham. Mana shunaqa jarayon bo'lib qoldi endi. Masalan deyapman. Masalan. Shunda nima qilish kerak do'stlar? Xo'p, qaranglar, shunda bo'ldi. Mana part 5 da ishlolmading. Part 5 ga ishlab bo'lding-ku, javoblarni ko'chirishga vaqting yetmay qoldi. Demak, senda part 5 umuman yo'q. Ulgurmading, javoblarni ko'chira olmading. Nechdan ishlab bo'lding lekin? Mayli, titil varaqni yig'ishtirib ketyapti. Yig'ishtirib ketayotgan bir pallada nechdan ishlab bo'lding degani ayt mana. Nechdan ishlab tugatding degani. Titil varaqni yig'ishtirib ketsin mayli. Part 5 da ishlayotgan paytingda. O'sha ishlay olmading oxirigacha, javobini ham ko'chira olmading, lekin seni hisobingda nechta savol hal bo'ldi va nechdan yig'ishtirib ketding? Yigirma 29 ta. Ana. Bu 29 ta. Yetmaymi senga 29 tani ishlagan bo'lsang, nomard? 29 tani ko'chirib berding, aniqlik bilan ishlading. Yetmaymi senga shu? Endi bu uyatda do'stlar endi. Ulgura olmadim deyish bu sharmandalik bu. Qara, ana men realni aytaman. Realni sizlarga bor narsani aytaman, faqat nima deydi, bilmayman boshqalar qanday o'rgatadi, bilmayman. Shaxsan mana part 4 bor-ku, part 4. Qiyin deydi hamma. Qiyin, vaqtni oladi, katta tekst deydi. O'sha B2 va C1 darajadagi deydi. Darajadagi tekst beriladi deydi. To'g'ri. Part 4 da o'sha B2 bilan C1 oralig'idagi darajadagi tekstlar beriladi. Vaqtni olib qo'yadi. Kimdirlar shu part 4 ni o'ziga ishoninglar, 15 minut sarflaydi. Nomard 15 minut sarflaydi. 20 minut sarflaydigan ham bor part 4 ga. 9 ta savol deydi, katta tekst deydi, 9 ta savol deydi. O'sha deydi, ulgurmayman deydi, vaqt ko'p deydi. Chunki ustoz ham miyasiga qo'yib tashagan uni. Miyasiga qo'yib tashagan, bu shunaqa deydi, ko'p vaqt oladi, chunki bu kattaroq tekst deydi, savollari ham ko'proq deydi. 20 minut ketkizar ekan bir xilla. Ko'ryapsizlarmi? 20 minut sarflaydi. Bo'lmasa 15 minut sarflaydi o'rtacha odamzod. Yo'q, unday emas. Agar ustozing senga tushuntirib bergan bo'lsa, do'stlar, 7-8 minutda ishlab tugatsa bo'ladi. Yetti 8 minutda ichida. Timbola ishlaganda ham qanaqa? 100% aniq javob bilan. 100%lik aniq to'g'ri javobni topadi. Men o'zim garantiya berib aytayapman.
Mana men aytayapman. Kim qayerga borsa borsin, meni mana shu gaplarimni recording qilib olsin. Meni mana shu gaplarimni nima deydi, telefon ekran zapisi qilib olsin, tarqatib olsin. Men tilimga javob beraman. 7-8 minut ichida part 4 ni udar qilib 1 gram xato qilmasdan ishlasa bo'ladi. Endi bilmayman sizlarga qanaqa tushuntiriladi, sizlar qancha vaqtda ishlaysizlar, sizlarga qanday singdirilgan, uni bilmadim. Men uchun qorong'u. Lekin men o'ylagan narsa, men biladigan narsa ko'p xushturnoq ichidagi, hamma emas, xushturnoq ichidagi teacherlar o'zi bu qiyin deydi. Qara, nimani tushuntirsa, masalan, writingda partikkani tushuntiryapti yoki writingni o'zini shunaqa deydi. Do'stlar, shogirdlar, writing o'zi bu juda bir murakkab, qiyin narsa. Buni vaqt talab qiladi. Sen 6 oy shug'ullanishing kerak. Sen 4 oy shug'ullanishing kerak. 3 oyda chiqarib bo'lmaydi deydi. Tan olinglar shunaqasi bo'lganmi yo'qmi? 3 oyda, 4 oyda chiqarishing mumkin. Bu writing deydi. Bu qiyin narsa deydi. 4 oy ham balki kamdir deb qo'yadi. Ustozni o'zi shunaqa degandan keyin u o'quvchini miyasida nima bo'ladi? Qiyin ekan deydi. Ustoz qiyin deyaptimi? Demak bizga ham qiyin ekan deydi. Readingda ham xuddi shunaqa. Part 4 qiyin desa, o'quvchi ham qiyin deb ketadi. Part 3 qiyin desa, ustozlar yo bir ikkita boshqalar bo'ldi qiyin ekan deydi. Part 5 ga keladigan bo'lsak, buni tushundilaring. Part 5 da do'stlar. Part 5 da endi men 7-8 minut desam uyat bo'lib qolar. 6-7 minut deb qo'yay. 6-7 minutda 100% aniq javobni topib qo'yish mumkin. Part 5 da shunaqa. Mana men o'zimni o'quvchilarimga o'tib berganman va shuni isbotini ham ko'rganman. Mana menda o'qiganlar bo'lsa, ana aytsin. Menda iminnoy o'qiganlar oramizda bo'lsa, meni kursimda realni tan olsin, realni aytsin. Part 4, part 5larni xuddi shunaqa aniqlik bilan 100% qisqa vaqt ichida topish mumkinmi yo'qmi? Va ishlayapsizlarmi, natijasini ko'ryapsizlarmi yo'qmi? Mana aytinglar. Ana shunaqa gaplar. Nima o'zlaringcha o'ylaysizlar-da, o'zlaringcha bu nima deydi, bir o'tirganiga kichkina ko'ryapti deb o'ylaysizlarmi? Shunaqa o'ylasalaring kerak-da. Mana xalq isbotlayapti do'stlar. Do'stlar mana. Sizlardan endi bitta narsani so'ramoqchi edim. Marhamat. Yangilar, qatnashayotganlar, yangilar bormi oramizda? Yangilar, ya'ni meni birinchi darsimni jonli tarzda ko'rayotganlar bormi? Birinchi marta mana hozir ko'rib turibman deb. Qani. Aytib yuborsinchi. Keyin bir xil negativchilar bor-da. Gapirmasam bo'lmaydi. Ay yashaydi. Negativchilar bor do'stlar. Dars yarmidan keladi. Mana hozir shunday qo'shilib oladi-da. Tars negativ yozadi. O'zi bilmaydi, u nima bo'lyapti, nima bo'lgan, shu paytgacha nima tushuntirildi, nima demoqchi ustoz, hech narsani bilmaydi. Hech narsadan xabari yo'q, lekin tars negativ yozib tashlaydi. Hayron qolaman, ularning maqsadi nima? Qara, yana bittasi yozadi. Qara, kanalimga tashlayman-da. Mana bu kimni darajasi qanaqa deb savol bersam, birov aytadi, men C2 darajaman, C1 darajaman deydi. Ey, C1 daraja bo'lsang, nima qilasan Telegram kanallarda? Mana ayt. Mana sizlarga savol. Agar darajalaring C1 bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanallardan chiqib ketarmidilaring? Tars etib birdan yo'qolib ketib, mazza qilib uyda dam olayotgan bo'larmidilaring? Dam olib, yonboshlab choy ichayotgan, kofe ichayotgan bo'larmidilaring? Tavakkal gapiradi-da. Tavakkal nima deyotganini o'zi bilmaydi. Qara, savol beryapti. O'zi savoli qiziq ulardi.
Savoli qiziq. Nima deydi? Nima deydi? Yani verdi javobi qachon chiqadi dedi bittasi. Endi bu negativ emas. Savolga o'lib qoldim-da. Yani verdi javobi qachon chiqadi deyapti. Dashi yani verdi hali imtihon kuni aniq emas. Hali dekabr imtihoni o'tgan yo'q. Hali dekabr imtihoni bo'lgan yo'q. Hali dekabrda natijasi chiqqan yo'q. U yani verdi so'rayapti. Bir biz qanaqadir bespredel deydimi, besfantavoy deydimi, qanaqadir endi ko'cha tilida aytadi. Shunaqa savol beradiganlar meni charchatadi-da, meni umrimni yeb qo'yadi-da. Yashangan shunday. Noyabrda natijasi chiqqan yo'q. Mana Ibragimov. Ibragimov yani nima deydi? Noyabrda natijasi chiqqan yo'q hali. Yomon alam qiladi-da do'stlar. Marhamat, qani endi bitta narsa. Part 2 ni o'tib beraymi? Qani gapiringlarchi, part 2 ni o'tib beraymi? Vaqtlaring bormi? Vaqtlaring bormi? Part 2 ni o'tib beraymi yo o'tmaymi? Realni aytinglar lekin. Realni aytinglar. Ya endi u. O'tib beraman, hozir o'taman. Faqatgina bitta shartim bor. Do'stlar, bitta shartim bor. O'tib beraman hozir, bitta shartim bor. Aytaymi? Hamma ismini yozsin. Hamma ismini yozsinchi. Shartim shu bo'ldi. Men sizlardan bir nima so'rashim mumkin? Boshqa hech narsa so'ramayman. Shartim shu, ismlaringni aytinglar deyapman, bo'ldi. Hammasini o'tishim uchun 10 kun vaqt kerak. 10 kunda men reading tugatib bera olaman. 10 kun ichida A2 darajadan boshlab 10 kun ichida tugatib bera olaman. Xudoga shukr, shu Xudo bergan qobiliyatim evaziga. Ishoninglar, bitta nima deydi, bir 15-20 ta odam yozyapti-da. Qolgan Pakaxont sota qo'zilar qarab o'tiribdi. People John leaders, tezroq bilimni tars olib ket. Savol berganda yozib tur, atvet qaytarib tur. Tezroq bilim yuqadi deyapman. Bilim yuqumli narsa deyapman do'stlar. Lekin unaqa qilmasdan ular nima qilyapti aytaymi? Yozmaydi, qarab kuzatib o'tiribdi mana yerda. Ikkita qo'l iyagida ostida shunday tomosha qilib, nima bo'lyapti? O'zi bu yerda nima bo'lyapti? Nima buncha yozadi odamlar? Yozmasdan tomosha qilib o'tirsa bo'lmaydimi? Ukajon, kel tomosha qilib o'tiramiz. Opa, keling, mana yerda nima konsert bo'lyapti, tomosha qilib o'tiramiz deydi. Yoz, undan ko'ra dars nimadir o'rgan. Savoling ber. Xo'p. Endi tanaffus qilibdi. Orada pauza bilan o'taman o'zi odatda. Ya'ni noto'g'ri tushunmanglar. Har doim shunaqa bo'lgan. Orada pauza bilan tushuntirib ketaman. Yaxshi. Unda ekranga yaqinroq kelinglar do'stlar. Part 2 ni tushuntirib beraman. Ekranni o'sha materialga buraman. Marhamat, ekran ko'rinyaptimi? Ekran ko'rinyaptimi, aytib yuboringlar. Ekranda part 2 ga yangi bitta material tashladim. Ekran ko'rinyaptimi, aytib yuboringlar. Nortoshev o'tib berganman kanalda bor. Endi bitta narsa, yana men dars o'tishim uchun, yana bundan keyin yana People John darslar o'tishim uchun sizlar bir aktiv bo'lishlaring kerak. Sizlar bir nima deydi, bir salomga yarasha alik bo'lish kerak-da. Aktiv bo'lib tursalaring, bo'ldi deydi, keyingi kun boshqa kun deydi, yana o'taman deb meni ham qiziqtirib tashlaysizlar.
Hozir qiziqtirib tashlash arafasidasizlar. Xo'p, ketdik. Part 2. Do'stlar, hamma daftariga yozsin, men aytgan narsani yozsin. Part 2 bu darajasi B1 darajadagi tekst beriladi imtihonda. B1 darajadagi tekst beriladi. Nechta savol beriladi desa 8 ta savol beriladi part 2dan. 8 ta savol. Sizlar imtihonda 8 ta ishlaysizlar. Qanaqa bo'ladi bu? Kichkina tekstcha bo'ladi. Bitta ikkita gapdan iborat variantlarda mana ko'ryapsizlar. Bitta ikkita gaplardan iborat variantlarda tekstlar berilgan. Tekst ham emas, gap. Endi gap desak sal noto'g'ri bo'ladi, matn deb qo'yaylik, kichkina. Va bu yog'ida raqamlarda yana bitta ikkitadan gaplari bor, matn bor, tekstchalari bor, mana kichkina ko'ryapsizlar. Har birini yo bitta gap, yo ikkita gap. Nari borsa 3 ta gap. Mana ko'ryapsizlar, mana kichkina. Buni nima qilish kerak? Buni qanday ishlash kerak? Men shuni yo'l yo'rig'ini aytaman. Birinchi o'rinda nima qilish kerak? Diqqat bilan kuzat. Diqqat bilan kuzatinglar do'stlar. Diqqat bilan kuzatinglar endi. Ekran xira bo'lsa qaytadan kirish kerak, qaytadan chiqib ketish kerak. Butun dunyoga ko'rinyapti. Butun O'zbekiston his qilayotgan bir pallada senga ko'rinmayaptimi, sizga ko'rinmayapti, demak qaytadan kirish kerak. Yoki Telegramni yangilash kerak. Mana shunaqa. Problema bizda emas. Rekording qilingani yo'q, to'g'ri tushuninglar. Bu dars rekording qilingani yo'q. Odatda bepul jonli darslarimda rekording qilmayman. To'g'ri qabul qilinglar. Nimaga? Sababi bor, intriga yo'qolib qoladi. Intriga degani masalan, bo'ldi, rekordingni ko'rib olaman-da deydi. Rekordingni kimlarga tavsiya qilaman? Jonli darsga qatnashib, uni takrorlash maqsadida ertasiga yo indinga ko'rib olish uchun o'shani foydasi bor. Lekin darsga qatnashmasdan faqat rekording ko'radigan odam natija qila olmaydi. Eslab qolinglar, qaysi kanalda, qaysi kursda bo'lmasin, faqat rekording ko'rib kursga qo'shiladigan odam bo'lsa, u natija qila olmaydi. Jonli dars baribir jonli. Nima deydilaring? Qo'shilasizlarmi yo'qmi? Meni mana shu fikrimga qo'shilasizlarmi yo'qmi? Mana shunaqa. Mana agar rekordinglarni ko'rib natija qilganda odamzod bor-ku, rekordinglarni ko'rib natija qilganda bir xillar kurslarga qo'shilmaydi, kimnidir puli yo'q, imkoniyati yo'q, yana kimnidir nagli pul sarflagisi kelmaydi-da, u kanaldan bitta rekording ko'radi, bitta kanal, yana meni kanalimdan bitta rekording ko'radi, yana birovning kanalidan bir 20 ta kanaldan rekording ko'rib yuradi, lekin sifir topshirmaydi. Nimaga? Duxi yetmaydi, chunki u natija qila olmaydi. Rekordingning foydasi yo'q. Uni jonli darsiga qatnashmasa, rekordingning foydasi yo'q. Mana shu gapimni eslab qol. Eslab qo'ying mana shu gapimni. Xo'p, part 2. Do'stlar, mana 8 ta savol B1 darajada bo'ladi dedik. Kichkina tekstchalar, variantlar bir tarafda, ya'ni A, B, C, D variantlar va unga plus bu tarafda raqamlar 1, 2, 3 masalanda raqamlar. O'sha raqamlar bilan harflarni bir-biriga uylantirib qo'yishimiz kerak. A, B, C, D variantlari bu qizlar, raqamlar bu o'g'il bolalar. Qizlarda o'zini tanlovi bor. Mana hozirgi kunda ko'payib ketgan. Ayniqsa Instagramda ko'ryapsizlar. Menga deydi $20,000 pul topadigan, bunaqa qiladigan, u yoqqa olib boradigan, Dubayga olib boradigan, Turkiyaga olib boradigan, nima deydi, boy odam kerak, yigit kerak deydi. O'shani aytganlariga to'g'ri kelish bu yoqda harflar, raqamlarda bo'ladi. Ya'ni ikki yoshni ikkita sevishganlarni bir-biriga juftlab qo'yishimiz kerak. Bir-biriga to'g'ri keladiganini topishtirib yuborishimiz kerak. Yoki boshqacha yo'li ham bor. Yoki yana dehqoncha qilib tushuntiraman. Eshitinglar. Yoki yana bitta yo'li, do'stlar, tasavvur qilinglar, masalan bu yerda kimdan foydalanaman? Yangi qo'shilgan bir qiz bola ismini aytsin-da. Yangi qo'shilgan
mana bugun birinchi mana shu jonli darsimga qatnashayotgan qiz bola ismini aytsin. Marhamat aytib yuborsin. Shahzoda ertaga emas, deylik, ertaga bir odam chaqirish kerak edi uyiga. Qo'y so'yish kerak. Qo'y so'yish uchun Shahzodani uyida nima deydi? Qo'yni sotib olish uchun bozorga boradi, lekin qo'yni sotib olishni bilmaydi. Qo'yni unchalik tushunmaydi. Shahzodani oilasi masalan, o'shani dallolga murojaat qiladi shunda. Aka deydi, menga 25 kilolik qo'y kerak deydi. 25 kilolik qo'y deydi. Bu bir. 2. Narxi bir 3 million atrofida bo'lsin deydi. 3 million. 3. Qo'chqor bo'lsin deydi. Erkagi bo'lsin deydi. Qo'yni erkagi bo'lsin deydi. 3 ta talab qo'yadi. Bo'ldi. Dallol keyin nima qiladi? Dallol bozorga borib, bo'ldi 25 kilo atrofida, 20-25 kilo atrofida qo'yni qidiradi. Narxini biladi. Erkak qo'chqorni qidiradi. Xuddi shu aytgan narsasini birlashtirib berish part 2 da shunaqa bo'ladi. Do'stlar, part 2 da xuddi shunaqa. Part 2 da xuddi mana shunaqa bo'ladi do'stlar. Endi qaranglar, buni qanaqa eslab qo'yinglar? Dallol voqeasi eslab qo'yinglar. Dallol voqeasi yoki ikkita sevishganlarni birlashtirib uylantirib qo'yish, to'y qilib berish. Tushuntira oldikmi? Ikkita dehqoncha bir tushuncha qolsin miyalaringda. Part 2 degan nima degani? Variantlarda keltirilgan tekstlarni, gaplarni, raqamlarda keltirilgan tekstlarga bir-biriga serishgan holatida o'g'il bilan qizni bir-biriga turmush qurib to'yini qilib berish. Bu bir. 2. Dallolga o'zimiz xohlayotgan qo'yni aytish va dallolning bizga biz aytgan narsalarga tayanib qo'yni sotib olib berishi. Tushundimi hamma? Shu joygacha tushundimi? Shu nuqtagacha tushunib keldimi? Shu nuqtagacha. Davay aytib yuboringlar, unaqa yozinglar. Unaqa emas endi. Tomosha qilib o'tirmanglar-da, nima bo'lyapti-kan bu yerda o'zi deb yozish kerak-da. Bilim tezroq yuqishi uchun sizlar ham yozib atvet berib turinglar. Sizlardan pul so'ramayapman-ku. Sizlardan shunchaki atvet kutyapman. Chotki. Hay yashanglar onadingiz. Bo'ldi. Endi kuzatinglar. Daftarga men aytgan narsani yozasizlar. Marhamat, A denglar. Mana A nimasini, variantini qo'yinglar. Undan keyin strelka qo'yib, men aytgan narsalarni yozasizlar A'ni o'ziga. Masalan, bir 3 tami yo 2 tami strelka chiqarib, kalit gap chiqaramiz. Kalit gap, men aytgan narsani yozinglar. Xuddi shunaqa qilib. A deysizlar daftarga, keyin birinchi strelkaga mana men aytaman. A'da nima deyapti? This color, bu rang. Demak, energiya bilan bog'langan rang va fast food brendida ishlatiladi. Bo'ldi. Birinchi strelka energiya bag'ishlaydi, energiya beradi. Ikkinchi strelka fast food brendida ishlatiladi. Bo'ldi. Biz xuddi shunaqa rang topishimiz kerak. Energiya beradigan hamda fast food brendida ishlatiladigan rangni topishimiz kerak. Tushunarlimi? Yozdimi hamma? Yozyaptimi? Ha deb qo'yinglar, yozyapmiz deb qo'yinglar. Men xursand bo'laman keyin. Yusupov ha deyapti, Sanjar yozyapti, marhamat. Bo'ldi, sounds like. Yashanglar. Bo'ldi, B denglar endi, B denglar, yana xuddi shuni men aytganimdek B variant deysizlarda strelka chiqarasizlar. Strelkaga men aytaman kalit gapni. Ya'ni bu yerda biz kalit gaplar, kalit so'zlarni chiqarib olishimiz kerak. B'da bu rang tinchlik ramzi. Bo'ldi, yoz. Tinchlik ramzi deb qo'yinglar. Tinchlik ramzi va is to help people relax. Odamlarga xotirjamlik, relax, dam beradi. Odamlarni xotirjam, dam oltiradi.
odamlarni dam oldiradi. Bu yerda ham ikkita strilka, ikkita kalit so'z, ikkita kalit gap chiqdi. Tinchlik ramzi odamlarga relaks bag'ishlaydi. Odamlarga bir xotirjamlik, dam bag'ishlaydi. Yashanglar. Ana endi S denglar. S'ga yetib keldik. S. This shade, bu rang. Xo'p, sadness, g'amginlik bag'ishlaydigan. O'sha nima bag'ishlamaydi, bir g'amginlik ramzi hamda emotional dips, hissiy, emotional degani bir his tuyg'uga boy chuqurlik, bir his tuyg'uga boy bir chuqurlik aks ettiradi. Yozib qo'yinglar. Birinchi strilka g'amginlik, ikkinchisi emotional dips o'zini yozib qo'ysalaring ham bo'ladi, hissiy chuqurlik deb qo'ysalaring ham bo'laveradi. To'liq tarjima qilish shart emas. Voy молодец. Mahliyo ad-dushi. D'ga yetib keldik. Bu yorqin rang, bu yorqin rang, strange, danger, passion. Demak, qanaqa bu nima deydi? Bu rangni ramzi nima? Bu rangni, bu yorqin rangni ramzi deyapti. Strange. Nima deydi? Kuchlilik, danger, xavf, passion, ehtiros. Bo'ldi, shu uchalasini yozib qo'yinglar. Bu 3 ta strilka chiqarib, kuchlilik, birinchisi kuchlilik, ikkinchisi xavf, uchinchisi ehtiros. Bo'ldi. Qani o'zi yozayotganlar, men ishonishim uchun rasmga tushirib tashlanglarchi, qani isbotlanglarchi. Bir ko'rayinchi, men ishonmadim. Bo'ldi, men ishonmayman sizlarga. Sizlar rasmga tushirib tashlanglar daftarga yozayotganliklaringni. Men bir ko'rayinchi, qani bilamiz o'shanda kimga qanaqa bu dars ta'sir qilayotganligini. Davay, aytganimdek qilib. Ya bir strilka qo'ying, chiroyli chiqadi-da. Strilka qo'yib, chiroyli qilib yozing, aytganimdek qilib. Voy, молодец. Молодец. Voy yashanglar. Davay, qolganlar ham bu yerda 100 tadan oshiq odam qatnashyapti, lekin bir 30 tacha, 20 ta odam yozyapti. Qolganlar Pocahontaslar. Qolganlar sota qo'zilar, ular faqat tomosha qilib o'tiradi. Umri behuda ketyapti ularning. Umri. Undan ko'ra ular uyga borib uxlasa shu yaxshi. Umri behuda ketyapti qolganlarni. Bo'ldi, ishondim. Bo'ldi. Qolganlar o'zlari biladi. Tashamasa tashamasin. Mayli. Bizga nima o'zi biladi. Nima bo'lsa bo'ladi, soxtamantur o'ladi. Yozuvni qaranglar, lekin yozuvga rahim keldi lekin bor-ku. Voy dod, cho'tki yozuv ekan qo'shtirnoq ichida. Jaloliddin Ahmadaliyev qo'shig'ini eshitadi, yozuvni to'g'rilamaydi. Jaloliddin Ahmadaliyev qo'shig'ini eshitib yuradi, lekin yozuvni to'g'rilamaydi. Yozuvni dunyoda bitta o'zi o'qishi mumkin, men o'qishim mumkin, boshqa o'qiy olmaydi. Writingda bu sharmanda. Writingda salbiy ta'sir qiladi, do'stlar. Writingda o'sha nima deydi? Tekshiruvchini, examinerni, tekshiruvchini qanaqa ahvolga soladi? Bu yozuvni qara deydi. Yaxshi yozolmaydi, baribir deydi. Ke bir 48 qo'yib qo'yaman, ke 38 qo'yib qo'yay. Yo mayli, 45 qo'yib qo'yay, xursand bo'lib qolsin shu ham. Deydida tavakkal tekshirmasdan ketib qoladi. Vaholanki sen 60 ballik yozgan bo'lishing mumkin-ku. To'g'rimi gapim? Yo gapim to'g'rimi? 60 ballik yozgan bo'lishing mumkin-ku. Bosa-bos addushit mehnat qilgansan, tayyorgarlik ko'rgansan. Prosta yozuving xunuk. Lekin shu evaziga u tekshirmayapti. U tavakkal bal berib ketyapti. Bo'lishi mumkinmi? Shuning uchun yozuvingni ham to'g'rilab ol. O'sha yozuv xunuklarga ishoninglar, bitta papuri esimga keldi. Papuri bitta qo'shiq mana shu xayolimga keldi. Aytmasam bo'lmaydi lekin buni. Aytmasam. Kechagina oqshomlari oy to'lin nur sochar edi. 7-qavatda qolib ketdi yuragimni parchasi. Sen olisdan, men olisda karvon ko'rdim tuyalari. Bo'zlab kelar edi. Yonginangga borar bo'lsam 7-qavatda qolib ketdi-ku yuragimni parchasi. Mana shunaqa do'stlar. Shunaqasi ham bo'lib turadi.
Davay davom etamiz. Ega yetib keldik. Esa bu rang, luxuries, lux degani, do'stlar, lux. Anaqa lux degani bir shohona, boy degani. Va bir paytlar bu royalty, shohlar, shohona, boy xonadonlar bu rangdan foydalangan. Bu rang shunaqa rang ekanki, luxuries rang ekan. Bir nima deydi, bir boylarning rangi ekan bu. Faqat boylar foydalanar ekan. Bir vaqtida kerak bo'lsa, buni shohlar oilasi, bir podshohlar oilasi bu rangdan foydalanib bir kiyimlar kiyishgan ekan. Demak, ikkita shohona va shohlar oilasi bu rangdan foydalangan deb qo'yinglar. Shohona va shohlar oilasi deb qo'yinglar, tushunaman men. Menimcha tushunarli bo'ldi. Davom etaman menimcha. Xo'p, keyingisi F ga yetib keldik, F ga. F. Bu neytral rang. Bu neytral rang deyapti. Bir, yoz. Shu joyga ham yozib qo'y. Neytral rang de. F deyapsanda, birinchi strilkani chiqarib, neytral rang. Neytral degani bu nasuda. Balansni beradi. Balans ma'nosini beradi, ya'ni muvozanatni bildiradi. Ikkinchi strelka muvozanatni bildiradi. Uchinchisi zamonaviy loyihalarda, zamonaviy dizayn loyihalarida ishlatiladi. 3 ta kalit gap chiqdi. 3 ta kalit so'z. Birinchisi neytral rang, ikkinchisi muvozanatni bildiradi, uchinchisi zamonaviy dizaynda ishlatiladi. Yozdimi hamma? Hamma yozdimi? Yozdi hamma. Uchta kalit so'z chiqardik, 3 tagana bundan. Endi natija qilib ketgandan keyin qatnasha olmaysiz-da, bolajonim. Natijani qilasizda, surasizda, bir mehr-oqibat ham yo'q bo'lar deydi, mehr-oqibat ham. Natijani tars qiladi-da, 0 dan boshlaydi, keladi-da, A2 dan boshlaydi, tars etib 35 kun, 40 kunda natijani qiladi-da, suraveradi. Ustoz bir marta rahmat deb qo'yadi-da, shu bilan yo'qdi, ketdi shu bilan. Meni ham tanimaydi, men ham tanimayman, esimdan chiqib ketadi. Shunaqalar ham bor ey. Hazillashaman albatta. Keyingisi G. Bu yorqin rang, innocence, begunohlik ma'nosini berar ekan, ramziy ekan. Va cleanliness, tozalik. Bo'ldi, ikkita kalit so'z. Begunohlik 1, 2 tozalik. 1 begunohlik, gunoh yo'qlik. 2 tozalik ma'nosini beradi. Bu yorqin rang deyapti G da. Ana bo'lmasa, G da shunaqa ekan. H midi bilmayman, men ham alfabetni bilmayman boyagidayda, men sertifikatim yo'q meni. A2 darajada alfabetni bilmayman men ham. To'g'ri tushunasizlar endi. To'g'ri tushunasizlar. Xo'p, H Jealousy or nature. Bu rang shunaqangi rang ekanki, rashkni keltiradigan rang. Yozib qo'y. 1 rashk keltiruvchi, 2 nature, tabiat bilan bog'liq, tabiat ma'nosini beradi. 2 tabiat ma'nosini beradi, 1 rashk keltiradi. Shunaqa ranglar bor ekan Shunaqa rang bor ekan. Rashkni keltiruvchi rang ekan, tabiat ma'nosini berar ekan. Yozib qo'ydik buni ham. Bilaman, hamma yozdi. Hech kim orqada qolib ketmayaptimi? Aytib o'ringlar, hech kim orqada qolmayaptimi? Orqada qolmayaptimi? Tars aytinglar ey. Yaxshi. Keyingisi mi? Ilon deganda midi, midi, bilmayman, alfabetni ham bilmayman. Bu yorqin rang, joy, cheerfulness, sunlight, ya'ni xursandchilik, xushchaqchaqlik, quyosh yorug'ligi ma'nosini beradi. Qaranglar, shunaqa ma'nolarni beradigan bu rang ekan. 3 ta. Xursandchilik, xushchaqchaqlik, quyosh nuri. Yozib qo'ydikmi? Yozib qo'ydik uchalasini ham. Xursandchilik, xushchaqchaqlik, quyosh nuri. Men daji to'liq tarjima qilmayman ham. Tarjima kerak emas ham o'zi readingda. Prosta joyini, moshni bilish kerak, yondashuv to'g'ri bo'lish kerak. Bo'ldi. Qolganini gazini bosib ishlab ketasan.
Aslida men sizlarga tushuntirish uchun sekin tushuntiryapman. Lekin o'zim ishlaydigan bo'lsam yoki kelajakda o'quvchilarim ishlaydigan bo'lsa, tars ishlaydi, tars ketadi, bo'ldi. Xo'p, keyingisi oxirgisi bu rang. Wow, aniqlash qiyin. Aniqlash qiyin bo'lgan rang yozib qo'yinglar. Aniqlash qiyin ekan buni ma'nosini, ramzini. Ko'pincha lekin bu sirlilik va tasavvur, hayolat ma'nosini beradi. Sirsinot, sirlilik ma'nosini beradi. Hayolat, bir xayolparastlik, xayol surib yuradigan odamlar endi bu rangdan foydalanadimi? Ya bir sir boy bermaydigan, bir o'zini sirli tutadiganlar bu rangdan foydalanadimi endi? Shunaqa ekan. Xullas, ikkita kalit so'z. Sirlilik, keyin hayolat, tasavvur qilishlik, hayoliy deb qo'ysalarga bo'laveradi. Hamma yozib bo'ldimi? Hamma cho'tkilab har birini A'dan J'gacha yozib bo'ldimi kalit so'zlarni? Ay yashanglar. Ana endi va nihoyat yetib kelyapmiz. Endi sizlar men ishlamayman. Men o'zim ishlab bersam, men ustoz unaqa bo'lmaydi-da. Men ustoz bo'lib sizlarga writingni faqat yozib bersam, ko'rib qo'yinglar. C1 darajada yozdim. Qanday yozibman? Dahshatmi? Olinglar ideya deyish bu 200damachilik. Haqiqiy ustoz, coach unaqa bo'lmaydi. Teacher deganni tushunsa bo'ladi, lekin coach degani do'stlar, coach degan so'z mana tepasida qaranglar, discussionga yozib qo'yibman. Mana kommentariyani kanaliga ham yozib qo'yibman. Rashid coach. Coach degan nima degani? Amalda o'rgatadigan, amalda borini berib o'rgatadigan, nima deydi? Tushuntirib beradigan. Men o'zim ishlab bersam, keyin o'zimni ko'rsatsam, mana ko'rib qo'yinglar, ishladim. Sizlar shunday ishlaysizlar desam, bu 200damachilik bo'ladi. Sizlarni o'zlaring ishlaysizlar mana. Hozir javoblaringni aytasizlar. Davay, ketdik bo'lmasa. Hech qachon 7dan boshlamanglar. Hech qachon 7dan boshlamanglar. Nimaga denglar? Aytinglar, nimaga denglar? Hech qachon 7dan boshlamanglar part 2da. Hech qachon part 2da 7dan boshlamanglar. Nimaga denglar? Aytmayman nimagaligini. Aytmayman. Alam qilsin alamo alamjon. Alam qilsin alamjon. Aytmayman. Lekin 8dan boshlab ketamiz. Mayli 9dan, mayli 10dan boshla, lekin 7dan boshlama hech qachon. Ketdik 8. Bu ko'pincha osmon va dengiz. Osmon va dengiz nima deydi, bir manzarasini tasvirlaydi. Bu calming, sokin ramz, bu tinchlik ramzi. Tinchlik va ishonch ramzi. Davay. Nima javobni belgilaysizlar? Marhamat, sizlarda javoblar bor. Sizlarda 8 ga nima javob deysizlar endi? Davay, javoblaringni aytinglar 8 ga. Davay 8 ga. Nech foiz aniqlik bilan? Nech foiz aniqlik bilan aytyapsan B javob deb? Ayt. 100 mi, 101 mi, 200% mi? Nech foiz aniqlik bilan aytyapsan? 1000%, 100%. Aha. Yasha. Sen topayapsan, men emas. Shogirdlar, bo'lajak sefirshunoslar, men aytmadim javobini. Sen o'zing 100% aytyapsan. Chunki qanday ishlashni bilib olding. Part 2 ga qanaqa yondashuvni bilib olding chunki. Yasha. To'ppa-to'g'ri. Keyingisi endi 7dan boshlasak ham bo'laveradi. Bu rang, kuchli rang. Kuchli emotionlar beradi. Ya'ni bir his-tuyg'ular beradi, bir hissiyotlar beradi. Sevgi, xavf, hayajon. Do'stlar, mana shunaqa ma'no berar ekanda endi. Marhamat, javoblaringni aytinglar. 7 ga nima javob? 7 ga emotionlar beryapti. Davay. Nech foiz aniqlik bilan? Tavakkal. D javob. D javob 100. Nech foiz? Men o'zim aytib qo'ydim-da. D javob bo'ladi. Mana yerda ko'rib, mana strange, kuchli, danger,
passion, ehtiros bu his-tuyg'ular hammasi. Demak, D javob 100% to'g'ri ekanligini sizlar aytib turibsizlar. Men emas, sizlar. Sizlar to'g'ri ishlayapsizlar. Men ishlamayapman do'stlar. Sizlar topayapsizlar. Yashanglar. Xo'p, keyingisi 9 ga. Yorqin va cheerful rang. Ana bu sunlight, quyosh yorug'ligi ma'nosini, xursandchilik, energiya beradi. Balki yetar. Balki yetar do'stlar managa. Mana 9 javobini balki tars aytib qo'yarsizlar endi. Davay. Javob 100% mi, 200 mi yo 101% mi? Haqiqatdan ham Mana. Oy, joy, cheerfulness, sunlight tortib ketdi javobni o'zi. Men ishlaganim yo'q, o'zing ishlayapsan. Men ishlaganim yo'q, o'zing topayapsan. Men nima qilaman ishlab? O'zing belgilayapsan-ku, o'zing topayapsan-ku, o'zing mehnat qilyapsan-ku. Aha, 10 ga. Bu tabiat, o'sish, qayta tiklanish. Bu rang. Voy, rashk keltiradi. Hasad ham keltirib qo'yadi ba'zan. Voy, aytey! 10 ga nima, 10 ga nima, 10 ga? 10 ga nima javob? Nech foiz aniqlik? Shuni ayt. Menga foizini ayt. Aniqlik nech foizlik? Davay, menga aniqligini ayt. Shahnoza, malatsi. 100,000% aniqlik bilan. Mana shunaqa bo'lsa, do'stlar, mana shunaqa bo'lishga meni fikrimcha, ya'ni o'quvchini o'zidan foydalanish kerak deb hisoblayman. Nima dedilaring? O'quvchini o'zidan foydalanish kerak kurs davomida deb hisoblayman. U speaking bo'ladimi, writing bo'ladimi, listening bo'ladimi, reading bo'ladimi? Meni shaxsiy fikrim shunaqa. Sizlar qo'shilasizlarmi yo'qmi buni bilmadim. Ya'ni men o'zim ishlab bersam, unda natija bo'lmaydi. Men ishlab bersam natija bo'lmaydi. O'zingdan foydalanishim kerak. Sen o'zing amalda tushunishing kerak. Yashanglar. Mana shunaqada endi hayot shundayda, nima deysizlar? Bilmayman boshqalar qanaqa, menda shunaqa. Meni kursimda shunaqa. Meni kurslarimda shunaqa. 0 dan o'tamanmi? A2 darajadan o'tamanmi? B1 darajadan o'tamanmi? Baribir o'quvchini o'zidan foydalanish kerak deb hisoblayman. 11 ga yetib keldik do'stlar. 11 ga qaranglar. Xo'p, bu qimmat rang. Qara ket, qimmat mahsulotlarda ishlatiladi. O'sha joyida o'zi bor. Bu chuqur, boy rang bo'lib, royalty, shohona, luxury. Bo'ldi. Bo'ldi, aytinglar, shohona, royalty bir narsa deb tayladi. Aytinglar, aytinglar, bo'ldi, oxirigacha nima qilamiz? Tarjima qilib kerak emas oxirigacha. Sharmanda. Javob. To'g'ri. Nima degan? Luxuries, royalty bor edi, bo'ldi, malades. Buni ham ketdi, bu ham ketdi, mana hammasi ketdi, hech narsa qolib ketmayapti. 12 ga yetib keldik. 12 bu rang. Ana cleanliness, tozalik, soflik. Bo'ldi, aytinglar, Bo'ldi, 12 ni aytinglar, uyat bo'ladi, Aytay 12 ni. Cleanliness, purity deb turibdi, yana nimasini kutamiz? 12 ga. Malatsi. Bolajonlarim, jonlaring sog' bo'lsin. Mana shunaqa ishla. Ko'p material ishlama, maslahatim. Qaysi section, listening bo'ladimi, reading bo'ladimi? Gap ko'p material ishlashda emas. Bir xillar borki, bitta kitobni tugatib yoradi. Bir xillar 30 talab mock ishlaydi. Natija yo'q. Imtihonga kiradi, B1 oladi. 556 mingdan faqat behuda sarflab yuraveradi. Necha marta topshirdim desa, 4 marta topshirdim, 3 marta topshirdim deya so'tak. To'xta, shoshilma. 5 ta material ishla, bitta material ishla, 10 ta material ishla, yetadi shu. Lekin sen tushunib, bilib, tahlil qilib, yorib, maydalab tasha. Mana shunaqa.
12 ga demak nimada javob bo'ldi? G dedilaringmi? Aha, bo'ldi. Cleanliness. Tozalik degani, poklik degani, begunohlik degani. Bu ham ketib bo'ldi. 13. Oq va qora aralashmasi neytral rang. Neytral rang. Muvozanatni bildiradi. 13 ga nima? 13 ga nima? 13 ga. Muhiddinova aqllilar kerak emas. Men hali 14 ga borganim yo'q, Muhiddinova. Agar aqlli bo'lganingizda meni bepul jonli darsimga kirmas edingiz. Muhiddinova, siz natijangizni qilib qo'yib uyda dam olayotgan bo'lardingiz. Meni darsimga kirmas edingiz, xafa bo'lmang. Men 13 ni so'rayapman, 14 ni emas. Aqlli odam kerak emas. Aytganimga javob beringlar, bo'ldi. o'n uch. Voy dot. Ayolsizlarcha F deyapti, ya'ni neytral rang, balans, muvozanat. Sizlar yomon. 13 ga F ni belgilab qo'ydilar. 14 nima deyapti? Qizil rangda energiyasini beradi, sariq rangda xursandchiligini beradi. Bu rang shunaqa rangki, do'stlar, bir narsa kerak emas, fast food brendida ishlatiladi. Davay! Davay bolajonlarim, davay! Davay. Nechta chiqdi? 8 tadan nechta chiqdi aytinglar bolajonlarim? Nechta 8 tadan? Endi ayt. Men o'zim ishladimmi, sen ishlading. Sizlar ishlarlaring, sizlar o'rganib oldilaring. Xuddi shunaqa tartibda 4 tala sectioningda shug'ullan. Addushi yotib olib, ko'p ishlama lekin. Ko'p ishlama, shunchaki addushi shug'ullan yetadi shuni. Mana shunaqa do'stlar. Agar